Hurmatli talabalar, navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi Temir yo'l shohobcha yo'lida magistral va saноат transport tizimlarining servisini tashkillashtirishning uslubiy asoslari. Biz bugungi mavzuda nimalarni bilib olishimiz kerak bo'ladi? Asosan birinchi navbatda Temir yo'l shohobcha yo'li o'zi nima va Temir yo'l shohobcha yo'lida amalga oshiriladigan operatsiyalarda qanaqa qonuniy hujjatlardan va qaysi shartnomalardan foydalanish kerakligi haqida asosiy tushunchalarni bilib olamiz. Temir yo'l shohobcha yo'li tushunchasi. Temir yo'l shohobcha yo'lida bizda qonuniy hujjatlarda o'sha temir yo'l qonuni va nizomning tegishli bandlarida shunday ta'rif beriladi. Ayrim tashkilotlarga va jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan umumiy temir yo'l tarmog'i bilan uzluksiz relsli izlar orqali bog'lanishda bo'lgan yo'llar temir yo'l shohobcha yo'llari deb yuritiladi. Temir yo'l shohobcha yo'llari tashkilotlarning va jismoniy shaxslarning mulki bo'lgan idoralarga qarashli yoki temir yo'llarga qarashli bo'lishi mumkin. Demak, temir yo'l yoki o'sha xususiy bo'lib shohobcha yo'llari ikki xil bo'lishi mumkin ekanligini ko'rib o'tdik. Temir yo'l shohobcha yo'lining iqtisodiy ahamiyati bu temir yo'l tarmog'ida iste'molchi va ishlab chiqaruvchi o'rtasidagi bog'lovchi vosita bo'ladi. Demak, bu yerda temir yo'l shohobcha yo'lida mana biz video darsda ekranda ko'rishimiz mumkin, asosiy qanaqa ishlar amalga oshiriladi. Bu bajariladigan ishlar nimaga qaraladi? Birinchi navbatda shohobcha yo'limiz idoralarga qarashlimi yoki temir yo'lning tasarrufiga qarashli ekanmi, shuni ajratib olamiz va bunda bajariladigan ishlar ham shunga qarab bo'linadi. Temir yo'l shohobcha yo'li idoralarga qarashli bo'lsa, uning chegarasida temir yo'l shohobcha yo'lining chegarasi belgisi o'rnatiladi. Bunday belgini o'rnatish joyida temir yo'l belgilaydi. Agar temir yo'l shohobcha yo'lining magistral temir yo'lga tutashish strelkasi va tutashish strelkasidan temir yo'l shohobcha yo'lining chegarasi belgisigacha bo'lgan yo'lning qismi temir yo'lning tasarrufida va uning balansida bo'ladi. Demak, shohobcha yo'limiz idoraga qarashli bo'ladigan bo'lsa ham, yuqorida aytib o'tganimizdek, o'sha ma'lum bir temir qismi temir yo'lning tasarrufida hisoblanadi. Ajratilgan mintaqada chegarasida tashkilot va jismoniy shaxslarda demak, o'sha shohobcha yo'llari qanaqa tarzda bo'ladi? Bizga ko'rishimiz mumkin, idoralarga tegishli bo'lgan shohobcha yo'llari bo'lsa ham, bunda ajratilgan mintaqada o'sha yer uchastkalarini vaqtinchalik foydalanishga demak, temir yo'l berib turiladi. Bunda yer uchastkalarini vaqtinchalik foydalanishga topshirish temir yo'l mintaqaviy bo'linmasining rahbari va yer uchastkasini ijaraga oluvchi tashkilot rahbari yoki jismoniy shaxs imzolaydigan shartnomada rasmiylashtiriladi va bunda tashkilot va jismoniy shaxslardan haq undiriladi. Biz mana sxemada ko'rishimiz mumkin, bu yerda temir yo'l tasarrufidagi temir yo'l shohobcha yo'llari va idoraga qarashli temir yo'l shohobcha yo'llari ko'rsatilgan. Demak, bunda ko'rishimiz mumkin bo'ladi o'sha bog'lovchi vosita deyik, boya shohobcha yo'llari demak, o'sha yuk ishlab chiqaruvchi va oluvchi o'rtasidagi qanaqa yo'llar orqali boryapti yuklarimiz yoki bo'lmasa qanaqa ulanishlar bor, hammasi mana sxemada ko'rsatib o'tilgan. Temir yo'l shohobcha yo'llarini eksploatatsiya qilishni tartibga soluvchi qanaqa qonuniy hujjatlar bor? Biz ko'rib o'tishimiz mumkin, asosiy qonuniy hujjat bu temir yo'l nizomida va temir yo'l qonunida ko'rsatib o'tilyapti. Bunda qaysi tegishli moddalar mana ko'rsatib o'tilyapti. Demak, nizomga muvofiq temir yo'l faoliyatini tartibga soluvchi hamma qoidalar, demak, mijoz va temir yo'l o'rtasidagi huquqiy munosabatlarni belgilab beradi. Shu qoidalardan yana biri sifatida bu yerda ko'rsatib o'tilyapti, yuklarni tashish qoidalarining, demak, 1-qismi 12-bobida temir yo'l shohobcha yo'llarini eksploatatsiya qilish qoidalari bayon etilgan. Bunda o'sha ta'rif ko'rsatmalari qanaqa tarzda yoki jarimalar qanaqa tarzda amalga oshirilishi, qo'shimcha yig'imlar qay tarzda hisoblanish tartiblari berilgan. Stansiyalarda o'sha qaysi yo'riqnomadan foydalanilyapti va qaysi maxsus normativ aktlar tuzilishi ham shohobcha yo'llari va harakatni tashkil qilish haqidagi yo'riqnomada keltirilgan bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining mintaqaviy bo'linmasi rahbari tasdiqidan o'tkaziladi har bitta yo'riqnoma va shundan keyingina u foydalanishga topshirilishi mumkin. Bundan tashqari temir yo'l tasarrufidagi temir yo'l shohobcha yo'liga
tashkil qilish ishlarini, manevr ishlarini qanaqa tashkil qilish stansiyaning o'sha texnikaviy aktida va unga ilova qilingan temiryo'l shoxobcha yo'llarining qaydnomasida ko'rsatilgan bo'ladi. Temiryo'l shoxobcha yo'lini eksportatsiya qilishda vagonlarni olib kirib berish va olib chiqishda shartnoma qanaqa turlardan foydalanamiz? Bunda biz demak shoxobcha yo'lda eksportatsiya qilish shartnomasi tushunchasini foydalanamiz. Bunda o'sha tegishli yuqorida aytib o'tgan qonunning 9-moddasiga muvofiq qaysi shartnomadan foydalanishimiz mana sizda ekranda ko'rsatib o'tilyapti. Bunda demak idoralarga qarashli temir yo'l shoxobcha yo'li bo'ladigan bo'lsa yoki temir yo'l transport korxonalari o'rtasidagi munosabatlar shartnoma bilan belgilanishi bayon etilgan. Temir yo'l shoxobcha yo'lining mulkdorlari va temir yo'l transport korxonalari o'rtasidagi munosabatlar temir yo'l shoxobcha yo'li kimning tasarrufida ekanligiga va unga kimning lokomotivi xizmat ko'rsatishiga qarab temir yo'l shoxobcha yo'lining shartnomasi va olib kirib berish va olib chiqish shartnomasi demak ko'rsatiladi va tuziladi. Bunda nizomning tegishli bandlariga muvofiq belgilanadi. Agar temir yo'l shoxobcha yo'li idoraga qarashli bo'lsa, unda va lokomotivdan ham idorani o'zidan foydalaniladigan bo'lsa, temir yo'l shoxobcha yo'lini eksportatsiya qilish shartnomasida tuzishda shu jihatlar ham e'tibor qilinadi. Shartnoma taraflari temir yo'l va shoxobcha egasi, ya'ni tasarrufda temir yo'l shoxobcha yo'li bo'lgan tashkilot yoki jismoniy shaxslar bo'lishi mumkin. Temir yo'l shoxobcha yo'li ish texnologiyasi nimaga qaraladi? Demak, temir yo'l shoxobcha yo'lining ish texnologiyasiga qaraganimizda, demak, bu kimning lokomotiviga qaralishi, ya'ni shoxobcha yo'lining kimning tasarrufda ekanligiga qaralmaydi. Aksincha, kimning lokomotivida ish olib borilayotganiga qarab baho beriladi. Agar shoxobcha egasida lokomotiv mavjud bo'lmasa, bunday hollarda ishlarni temir yo'lning lokomotivida bajariladi. Temir yo'l shoxobcha yo'lida temir yo'lning lokomotivida ko'rsatilayotganda yoki o'zini xususiy lokomotivda bajarilayotganiga qarab qanaqa tarzda operatsiyalar amalga oshirishini biz mana ekranda ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bunda lokomotiv kimga tegishliligiga qarab qaysi biri majburiyat olishi ko'rsatib o'tilgan. Shunday qilib, temir yo'l shoxobcha yo'li emas, balki lokomotiv kimning tasarrufida ekanligi shartnomaning asosiy talablari, shartlari mazmunini belgilaydi. Temir yo'l shoxobcha yo'liga shoxobcha egasining lokomotivida xizmat ko'rsatilganda, shoxobcha yo'lda vagonning aylanish muddati belgilanadi. Agar temir yo'l shoxobcha yo'liga temir yo'lning lokomotivida xizmat ko'rsatiladigan bo'lsa, bunda temir yo'l bevosita yukni ortish, tushirish frontlariga olib kirib berilgan vagonlarga yukni ortish yoki tushirish muddati belgilanadi. Mana yuqorida ko'rib o'tdik, qanday holatlarda va mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'sha ikkita holatda, demak, lokomotiv kimga tegishli va bu idoraga qarashlimi yoki temir yo'lga qarashlimi, shunga qarab har bittasini o'zini majburiyatlari belgilab qo'yilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Olib kirib berish va olib chiqish shartnomasi ham xuddi yuqorida ko'rsatilgandek kimning lokomotivda amalga oshirishiga qarab turli farqlar mana ko'rsatib o'tilyapti. Bundan tashqari yana aytib o'tish kerakki, temir yo'l shoxobcha yo'lini eksportatsiya qilish shartnomasi va vagonlarni olib kirish va olib chiqish shartnomasi nizomning 90-bandiga muvofiq 5 yil muddatga tuziladi. Temir yo'l shoxobcha yo'lini eksportatsiya qilish hamda vagonlarni olib kirib berish va olib chiqish shartnomasining qanaqa turlari bor? Yuqorida ham demak biz bir qancha shartnoma turlariga to'xtalib o'tdik. Bu shartnomalarni bir nechta turlari bo'lishi mumkin va ularni turlari mana ko'rsatib o'tilyapti. Yuqorida aytilgan fikrlarga deyarli o'xshash, o'sha kimning tasarrufida lokomotiv bo'layotgani va shoxobcha yo'li kimga qarashli ekanligiga qarab, demak, eksploatatsiya shartnomalari bir-birlaridan sal farq qilishi mumkin. Namunaviy shartnoma shaklini to'g'ri tanlab olish bizga katta ahamiyatga ega, chunki bunda taraflar o'rtasida tuzilayotgan shartnomaning mazmuni to'g'ridan-to'g'ri bog'liq bo'ladi. Agar temir yo'l tasarrufida bo'lsa, shoxobcha yo'limiz temir yo'lning lokomotivida xizmat ko'rsatiladi. Ushbu shoxobcha yo'lida alohida yuk ortish tushirish va ijaraviy omborlari va bundan tashqari ortish tushirish maydonlari bo'lgan tashkilot yoki har bir jismoniy shaxs bilan temir yo'l tasarrufidagi temir yo'l shoxobcha yo'liga vagonlarni olib kirish va olib chiqish shartnomasi tuziladi.
Shartnoma asosida ularga vagonlarni olib kirib beradi, olib chiqadi va barcha hisob-kitoblar bevosita ularning o'rtasida bajariladi. Mana bu yerda qurilayotgan temir yo'l shoxobcha yo'lida kim qaysi biriga tegishliligiga qarab, ya'ni o'sha shoxobcha yo'li temir yo'lganmi yoki xususiy bo'ladimi shunga qarab vaqtinchalik bitim tuziladi va shu vaqtinchalik bitim asosida ishlar tartibga solib turiladi. Bugungi demak biz asosiy o'rganishimiz kerak bo'lgan asosiy tushunchalar shulardan iborat edi. Ya'ni shoxobcha yo'llari o'zi nima, temir yo'l shoxobcha yo'llarida transport servis ko'rsatishga nimalarga e'tibor qilish kerakligi haqida o'rganib oldik. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.